Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sotiladigan mana 8 bosh российский novvoschalar bor, akalar. Manzilimiz Andijon viloyati, Marhamat tumani, Chapayevdan, akalar. Yeb ichishiga, sog'lomligiga garantiya bor mana. Oldi tomonlari, akalar, telefonda qilib savdoni qilaverasizlar. Bo'ylari 120 плюс, 120 ga olaverasizlar mana. Hammasini qulog'ida sirg'alari bor, xudo xohlasa mana kalla holatlari, akalar. Simmental so'raganga simmental mana. Hammasidan bor. Bir joyga savdoni qilaverasizlar. 8 bosh, akalar. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, yeb ichishlariga garantiya bor, xudo xohlasa. Xotirjam telefonda qilib savdoni qilaverasizlar mana. Kalla holatlar, hozir arqa holatlarni ham bir ko'rsatib o'taman, aziz obunachilar. Qochdir. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Andijon viloyati, Marhamat tumani, Chapayevdan, akalar, bu hamma novvoslar. Telefon qilib savdoni qilaverasizlar, xudo xohlasa mana kalla holatlar. Hammasi yeb ichyapti. Mana, akalar, arqa holatlari. Mana shundan sanab ketaverasizlar birinchi novvosni mana. Mana aka, turuvlari mana. Bo'ylari 120 dan hamma kalla holatlarni ko'rdinglar. Arqalarini ham ko'rasizlar hozir пачка mana, xudo xohlasa. Past emas, unaqa pastga ketgan novvoslar emas, aka, mana. Mana, xudo xohlasa telefondan qilib savdoni qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Mana. Mana. Mana, akalar. Kimga ma'lumot kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Kech payt, xudo xohlasa, прямой efir bo'ladi. Xotirjam bemalol savdoni qilib, nomerlarni olib tashlab qo'yaman, telefon qilaverasizlar.